Celaluddin Rumi Hazretlerine bir hikmetleri var. Ya aslin kabi kurun dediler. Mana şu narsa judayam bizge kerakli hikmatda. Celaluddin Rumi Allah'ını dostlarıdan. Ya aslin kabi kurun ya kurun genin kabi bol dediler. Kanaka kurun sen şunaka bol de yaptılar. Ya ki bu mesela içkereden ne bolsin? Şunaka bugün de yaptılar. Yani münafık iki yüzlemeç bu makin. Şu hikmet ya muvaffık bir nazım yazılgen iken güde manalıyken inşallah mene şu narsanı okup bilsek ve bundaki manalardan fayda olsak faydadan halı bulmayın. Tomchi tomchi suvdan tashkil bo'lar ko'l. Suv to'xtagan zamon paydo bo'lar cho'l. Mavlono Rumiydan qolmish bir hikmat. Yo ichingdek ko'rin, yo tashingdek bo'l. 15 kun umringdan chiqargin ma'no. Riyo yuzlariga surtmagin xino. O'ngingda taqvo yu tushingda zino. Yo ichingdek ko'rin, yo tashingdek bo'l. Mayliga yovlaring seni zo'r ko'rsin. Mayliga do'stlaring ko'kragin kirsin. Ayoling yaxshi deb guvohlik bersin. Yo ichingdek ko'rin, yo tashingdek bo'l. Do'stlaring maqtovlar aytar damida. Labingda istig'for tursin kamida. Hadisdan so'z ochma qorin g'amida. Yo ichingdek ko'rin, yo tashingdek bo'l. O'zingni birovga andoza qilma. Iymon hovlisiga darvoza qilma. Farz qolib naflni ovoza qilma. Yo ichingdek ko'rin, yo tashingdek bo'l. Allohga g'ayb emas, qalbdagi g'aybing. Bismillah deganda titrasin qalbing. Hech yerga ko'milib qolmagay aybing. Yo ichingdek ko'rin, yo tashingdek bo'l. Diling tasdiqlasin, tiling muttasil. Razil bo'lsang o'zni atagil razil. Sinov maydonini sanama hazil. Yo ichingdek ko'rin, yo tashingdek bo'l. Umring kosas ham bir kun to'lgay. Kimlardir ortingdan yig'lagay, kulgay. Bari qiyomatda tomosha bo'lgay. Yo ichingdek ko'rin, yo tashingdek bo'l. Ko'pgina amallar xo'p soxta ekan. Bu soxta amallar iymonni yerkan. Yolg'iz qolganingda yig'lashni o'rgan. Yo ichingdek ko'rin, yo tashingdek bo'l. Sodiqlik qalbingni aylasin rafiq. Ishing aytganinga kelsin muvofiq. Hayhot jannatlarga kirmas munofiq. Yo ichingdek ko'rin, yo tashingdek bo'l. Ulkunda qolmayin desang gar yupun, taqvo libosini lozim tut bugun. Kunduzdagi holing tasdiqlasin tun. Yo ichingdek ko'rin, yo tashingdek bo'l. Ilbasin o'g'lonlar, davon osharlar, haqni so'zlamakka mudom shosharlar, mard erlar hamisha shunday yasharlar. Yo ichingdek ko'rin, yo tashingdek bo'l. Robbing tinglayajak qalb sanosini va bilga yurakning muddaosini. Ko'zoynak berkitmas ko'z zinosini. Yo ichingdek ko'rin, yo tashingdek bo'l. Hattoki nomardga mard bo'lib qolgin. Faqir nidosiga jim quloq solgin. Boyni ham sensirab gapira olgin. Yo ichingdek ko'rin, yo tashingdek bo'l. O'xshasang oddiy bir qulga o'xshagin. Tuningni ko'rpasi yo'qqa to'shagin. Yashasang Umarga o'xshab yashagin. Yo ichingdek ko'rin, yo tashingdek bo'l.